Nimaga ovozimiz yozib olinganda boshqacha eshitiladi? Ovozimizni diktofon yoki telefonda yozib olib eshitganimizda xuddi birovning ovozidek eshitiladi. Lekin yozib olish jarayonida ovozimizga hech qanday o'zgartirishlar qilinmaydi. Gap shundaki, o'zimiz gapirayotgan paytimizda tovushimizni past tebranishda eshitamiz. Yozib olingan tovushlar esa nisbatan yuqori tebranishda yetib keladi. Ushbu farq hisobiga yozib olingan ovozimiz xuddi bizniki emasdek eshitiladi.